Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling. Xizmat? Man Mirshod akani qizlari bo'laman. Ya'ni sizni. Ya'ni menga hech kim. Keling, qanaqa soatlarimizdan beray? Al Haramain brendining har xil modellaridan bor. Adam ahvollari og'ir. Sizni so'rayaptilar. Qanaqasidan kerak? Erkaklargami, ayollargami? Rangi qanaqa bo'lsin? Assalomu alaykum, yaxshi ishlayapsizlarmi? 6342 modelingiz bormi? Ha, bor. Al Haramain, ha? Al Haramain. Bo'ldi hozir. Qarang, 6371 chiroyliroqmikin, a? Xo'p. Yo, to'xtang, to'xtang. O'zim tanlaganimni ko'rsata qoling. Mana qarang, opa. Odam qaror qabul qilayotganda-chi, yaxshilab o'ylab ko'rish kerak-da. Keyin qabul qilgan qarorida qat'iy turish kerak. Nima, hozir man sog'otyapman. U hayot mamot masalasi ketayotgani yo'q-ku bu yerda. Olmayman, sog'otlaysan. Adam sizni so'rab jon bera olmay yotibdi. Uzr so'ramoqchilar menimcha. Odamiylik sifatidan borsiz bo'ladi-yu. 23 yil oldin odamiylik sifati bo'lmagan. Qayerda edi odamiylik sifati? Men baribir bormayman. Rumiy ko'chasi 9-uy. Kutamiz. Xurshid aka, Charos dugonamni tanirmidingiz? Qaysi? Man bir. Ha, taniyman buni. Italiyada o'qib kelgan. O, assalomu alaykum, bratim. Xurshid aka, qarang, mana bu chinnilar zo'rligini, bu yoqda hamma narsani topsiz bo'ladi. Qoshiq, vilka, lagan hammasini. Самое главное, hammasi italyanskiy. Sizga yoqardi-yu italyanskiy narsalar. Xurshid aka, qornim ochdi, yuring, anta milliy taomlar bor. O'sha yerga kiraylik, ovqatlangani. A, bo'pti. Havoyi zo'r, uzr, sizga italyanskiylar yoqardi-yu. Albatta, italyanskiy ham bor. Yuring, Shunaqa yuring. jonimga tegding borku. Yurgin bu yoqqasan, yur. Mana bu WSS bo'ladi. Kir ichkariga. WSS Consulting Italiyaga, Latviyaga, Chexiyaga, Slovakiyaga, Polshaga, Amerikaga o'qishga topshirib beradi. Lekin Italiya eng afzal hisoblanadi, chunki 100% grant, undan tashqari 7800 yevro stipendiyasi ham bor. Ana ko'rdingmi? Charos dugonaga ham mana shu WSS orqali ketgan. Boshimni qotirasan, e. Unda men ham boraman. Boshliq, biz ishdan norozimiz. Oyligimizni ko'tarib bering. Nega? Men kuchli bo'lsam, bu aqlli bo'lsa, kelgan mijozlar bilan zo'r gaplashsa, oyligimizni ko'tarib bermasangiz biz ishlamaymiz. Bo'pti. Oyligini ham ko'tarib beraman. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart? Men so'z aytaman, orqamdan qaytarasan. Mayli, xo'p. Men rozi. Latviya, Latviya. Viza. Viza. O'sha vizani kafolati bormi? Bor. Yutqazding. E? Nimaga? O'sha vizani kafolati bormi deb qaytarishing kerak edi. Yana o'ynayman. Bo'pti. Italiya. Italiya. Yana yutqazding. E? Nimaga men Italiya deb aytdim-ku? Yana yutqazding deb qaytarishing kerak edi. Menda pul qolmadi, senda puling bormi? Ber. Yutamiz hozir. Ber. Yana o'ynaymiz. Xo'p, tayyormisan? Albatta. Yana yutqazding. Lekin taslim bo'lmaymiz, Xudoga shukr qilamiz.